Assalomu alaykum YouTube tomoshabinlari, qadrli obunachilar va obuna bo'lmaganlar. Mana bu ekranda ko'rib turgan zilimiz sotiladi. Bu zilimiz ishlab chiqilgan yili 1973-yil. Manzilga keladigan bo'lsak, Toshkent viloyati Angren tumanida ekan. Bu zilimizni narxiga keladigan bo'lsak, 8000 dollar ozmos kami bor. Zilimiz Bartovoy ekan akalar. Bu zilimizni hamma joyi naqadi yurib turibdi deyapti akamiz. Umuman rasxoti yo'q deyapti. Ekranda ko'rib turgan raqamlaringizga telefon qilib yana qo'shimcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Qisqa videoni ham ko'rishingiz mumkin. Videosi ham bor bu zilimizda. Akada kimda reklama bo'lsa, agar reklama qilib beraman zil, mashina, traktor texnikalaringizni. Zil aka sotiladi. Xonalar 8 ta yangi gaz balon tutilgan. Ramalar tutilgan. 6 ta balon yangi. Motor korobka dialdagi zo'rlari. Biz bozuk olacağım aşı gazır turiste. Keyingi texnikamiz akalar, mana bu teraskali 28imiz sotilar ekan. Bu traktorimizni hamma joyi yangi deyapti akamiz. Nasoslarigacha yangi qo'yilibdi. Traktorimizda umuman kamchiligi yo'q. Ideal holatda ekan traktorimiz. Narxiga keladigan bo'lsak 25 million ozmos kami bor deyapti. Dokumentlarigacha hamma narsasigacha tayyor ekan traktorimiz. Bu traktorimizni manzili Qoraqalpog'iston viloyatida ekan akalar. Bemalol ekrandagi murojaat uchun telefonga desa, telefonga qilsangiz, telefon qilib bemalol qolgan ma'lumotlar olishingiz mumkin akalar. Bu traktorimizni faqat o'zi sotiladi akalar. Boshqa agregatlari, qo'shimcha agregatlari yo'q ekan.